Har bir insonning hayot tajribasida shunday jarayonlar bo'ladiki, bu og'riq emas, bu harakat. Sizni o'zgartira boshlaydi. Og'riq bu jarohatdir. Shukrki sizda kuch va aql borligi uchun siz asta-sekin o'sib, shakllana boshlaysiz. Lekin siz haqiqatan yolg'iz qolganmisiz? Mana sizni tarbiya qiluvchi tajriba. Yolg'izlik sizga vaqt beradi. Hammasini o'ylab ko'rishga, yangi o'zligingizni yaratishga, olamni, borliqni va albatta o'zingizni eshitishga va anglashga vaqt beradi. Bu vaqt oralig'ida siz kuchli bo'la boshlaysiz. O'z qadringizni qabul qila olasiz. Ha, yo'l boshida sizga og'ir va achinarli bo'ladi. Siz o'ylaysiz, sizni hech kim tushunmayapti. Endi sizni hech kim hech qachon quchib qarshi olmaydi. Bag'riga bosib mehr bermaydi, sevmaydi. Xuddiki butun olam sizga qarshilik ko'rsatayotgandek tuyuladi. Sokinlik, jimjitlik va fikrlar, o'y-xayollar sizga tinchlik bermayotgandek. Bu holat qachonki sizni ko'zlaringizda bir zarracha nur paydo bo'lganida to'xtay boshlaydi va oxir-oqibat siz tushunib yetasiz. Axir siz va faqat siz o'zingizni tushunib yetishingiz kerakligini, o'zingiz va faqat o'zingizga yordam bera olishingiz kerakligini. O'zingiz o'zingizni quchib butun olam sizga qarshi emasligini qabul qilish vaqti kelganligini. Men eslayman. Bu jarayonni men bosib o'tdim. Har bir ayolda bu jarayon har xil vaqtda bo'lishi mumkin. Lekin bilaman, bu aniq, bu holat hamma o'z boshidan kechiradi. Qachonlardir do'stlari sizni tashlab ketadi. Qachonki ota-ona uydan uzoqlashamiz va eng yaqin insoning seni tashlab ketishga qaror qiladi. Kimlardadir ko'p takrorlanadi. Bu tajriba, bu halokat emas. Bu oddiy tajriba ekan. Yaratgan bilarkan sen uchun nima yaxshiligini. Demakki, sen o'zingni topishing kerak bo'lgan. Agar siz hozir yolg'izlikda bo'lsangiz, bu jarayonni qabul qiling. Qachonlardir men ham qabul qilganman. Sevgan kinoingizni ko'ring, yoqtirgan taomingizni tayyorlang. Nima xohlayotganingizni eslab ko'ring. Yangi bilimlar oling, yangi hayotni boshlang. Sezmasdan ham qolasiz atrofingizda yangi insonlar va voqealar yangicha tus ola boshlaydi. Ko'p narsani anglash yo'llari bor. Ko'p narsalarni sevish yo'llari bor. Eslab qoling. Hayot o'zingizdan boshlanadi. Bu videoni oxirigacha ko'rganingiz uchun rahmat.